감아서 넘어. 교준을 안겨놓고 가는 거야. 야나 교준을 가는 캠 가이다 그거를 안 보였대. 가이스 키노다 뭘 튀리면 안 보아르구나. 20개 40 40 보기엔 조임즈 에게 캣다긴 에즈다니 2개 볼 보이십대. 야금 전에 가니 에캠 데이스 가르게 그래 뭐 춘트레릭체 мебел сехимизни ёнида акалар анака бўш жой бор экан беди ҳам худди шунака контейнер профилдан том қўришяпти экан нимага ишончли арзон қулай ва тез бўлганлиги учун ассалому алайкум қадрли дўстлар бугун тошкент зангита келиб келганмиз ташқари даҳшат ёмғир ёмғир тингани бу шовқинлари билан ўта даҳшат бўлиб туради опа яқубжон ака ассалому алайкум ака сиз ишларингиз яхшими ака хўп 20-ga nechchi bey? 20-ga 40. Aha. Qanchadan bitayapti mana shunaqa joylar aka? Hozirgi kunda bo'layotgan senasi kvadrati 200 mingdan qilib beraveramiz. Kvadratiga 200 mingdan. Xo'p, zichligi, notariusni o'tadigani. Aka, oraliq masofasi 1.5 qo'yilgan. Aha. Fermaning uzunligi 20 metr bo'ladi. Masalan, rekalar 60 ga qo'yilgan. Aha, har bir notarius deydimi? Tilxat deydimi? Nima bo'lsa, aka, qilib beraveramiz. Yo'q. Xo'p, yana qaytarib aytamiz, ko'pchilik buncha qimmat usta haqida o'rayapti. Bu materiali hammasi ichida ketyapti akalar. Sizlardan shu joyni ko'rsatsanglaring bo'ldi. Xo'p, stoykasiz bo'lsa 200 mingdan-a bu? 105 stoyka bo'ladigan bo'lsa 200 mingdan. Tayyor binoga. Endi yana bitta narsani aytib o'tirib, aytib o'tishim kerak, ko'pchilik solishtirib ko'ramiz u bu deydi. Aka mana maqsad 200 mingdan qilinadigan narsani 170 mingdan 160 mingdan qilib beraman degani o'zi katta xato bo'ladi. Ha. Chunki buni materialni yakkalik qilish kerak, kamaytirish kerak aka. 20 metr masofani aka ko'taradigan narsaga materialni ayamaslik kerak akalar, sababi bu katta zana bo'ladi. Buni tagida nechta stanok, nechta odam ishlaydi. To'g'ri. Bitta qor bosishi boshqa. Bu narsalar biz ko'ryapmiz. O'sha paytda eshityapmizki o'sha paytda shuncha pul desa berardim-ku, talashmaganmi, talashmasdim-ku degan angamalar bo'ladi. Lekin u kech bo'ladi-da. Biz bu ishga, agar yana aytayapman, agar mobodo bu ish, agar qor bosadigan bo'lsa, qurbimiz yetar yana aka. Buni noldan boshqatdan qilib beramiz. Xo'p, akalar, bayda ko'pchilikda endi kommentariyada ham yoziladi. Bu akamizni o'zlarida ham shunaqaligi. Odamlar chaqiradi deyishyapti, ko'rib turib. Masalan 200 mingdan garantiyasi mustahkami bir marta usta ishlatasan bo'ldi shu bilan tom haqidagi muammolarni unutasan deb tursak hozircha o'ylab ko'raylik deyaptida biz 200 ming deganda 170 mingga kimdir qilib beraman deyapti xuddi shunaqa qilib bermaydi yo mana orasini ochib qilib beradi yoki qaysir bitta stoykalarni olib xullas joydan ekonom bo'ladi akalar 20 ming 30 ming razinsasiga shunaqa katta imorat qilgandan keyin uni ichida odam ishlaydi ertaga misol uchun qanchadir yukingiz muallis turadi bir bola paq etkazib bo'lsa kerak chiqib ketadi o'shanga ishonchli necha yildan beri ishlaysiz aka 20 yildan oshdimi 20 yildan beri tom qilasiz yana bitta narsa eldorga qo'limiz bu biz olib keladigan qo'limizda ishlaydigan ustalar bu kecha 2 yil 3 yillik bolalar emasda ha и u bolalarni boshqa ustalarga qaraganda ham narxi balandroq shunaqa sabab sifatiga biz masalan hozir mana shu firmani kel usta mana shuni kamaytirib qilaver desa yo'q deydi o'zi ha o'zi yo'q deydi rostdan mana vijdonan yo'q deydi bu ko'tarmaydi ertaga bu tashlabyuboradigan bo'lsa men uni uyini taqillataman ha meni uyimni kelin taqillatadi uni qilib berish kerak shuning uchun biz bunga 100% kafolat beramiz javob beramiz xudo xohlasa inshaalloh bu qilinayotgan ishlar hammasi mana ko'rib kelyapsiz hamma ishlar xudo xohlasa zo'r qilinyapti hali akamiz qirg'izistonga ham ishlar qilib kelganlarida ham xudo xohlasa o'tib ko'rsatib beramiz xudo xohlasa mana qozog'istonga yuklar o'tishni harakati boshlandi xudo xohlasa qozog'istondan ayniqsa chimkentdan ko'p kelinlarimiz murojaat qilyapti bemalol aloqaga chiqaveringlar xudo xohlasa u tomonlar ham yo'lga qo'yildi yaqin kunlarda tez kunlarda ish boshlaymiz zo'r hop voha tarafda ham ko'p ishlar qilib yurishibdi endi hozir bizga yaqinroq toshkentga kelganimizga xudo xohlasa vohadagi ishlarni ham ko'rsatamiz albatta mana shu atrofdagilar olyapmiz bundan oldin anaqani oldik g'iz zavodni videosi bor keyin mebel sexni videosi bilan bu bitta bo'lib chiqyapti xudo xohlasa xudo xohlasa ha davomida mebel sexda ham chiroyli qilingan ish bor ekan endi o'shanaqa 18-ga 20 20
18-28 Turbulchak chiroyli joy ekan. O'shunaqa joylarni ham qildirmoqchi bo'lganlarga bir hali o'zlaringiz namuna sifatida ko'rsatsang bo'laveradi. Bu kraska praskalari bilan 200 mingga tushyapti bu kvadrat. Kraska praskalari bilan qabir olamiz. Zo'r. Xullas akalar, videomizni boshlaymiz. Hamma ma'lumot aniq-tiniq aytilgan. Katta. 20 ga 40. 40 bo'lgan joyimiz ekan. Kattagini sizlarga 2 ga bo'lib qo'yishibdi. Yoqimjon aka, qani akam de ichkariga kirib bir tushuntiraylikchi. Bu ancha bahaybat bino bo'pti, beya. Hozir telefonda sizlarga qanchalik ko'rinyapti bilmadim. Normalni katta sizlarga bo'pti. Mana itni kim tanayapti? O, narigisi ham bir itni bolasi ekan. Mana o'sida qamas olma. Mana ko'zining rangini qarang. Ana, ko'zni qarang. Kim qayda ko'rgan bu itni? Qaysi kinoda? Multfilmi ham bor buni. Hop. Yoqimjon aka. Qalay bu o'sha javob deganda na bu, ha? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshi? Chuchuq yaxshi? Mavzularni qiynalmay ko'rdinglarmi? Rahmat aka. Hop. Endi kim deyman, o'tirib ko'rsataveraman, siz gapirib beraverasiz buni. Materiallari qanaqa, xizmati nima? Eldorbek, bu 20 metr eni, uzunligi 40 metr. 20 ga 40. Bu firmamiz A usulda yopilgan firma deymiz. Nimaga deganda bir xil akalar balandroq bo'lsin o'rtasi deydi. Agar tight X bo'ladigan bo'lsa pastroq bo'lib qoladi-da. Balandroq bo'lsin, texnika kirib, mana masalan hozir 30-40 tonnalik texnikalar kirib, bemalol samosvollar, yukini og'daradi, hisobga olib, bir xil joylar stadionlar qilinadigan bo'lsa, shunaqa arenalar qilinadigan bo'lsa, mana shu usulda yopiladi. Orasi 1.5 metrdan qo'yilgan, rekalar 60 ga qo'yilgan. Kvadrati 200 ming so'mdan bo'lgan. Zo'r. Hozir kunda 200 ming so'mdan qisqa bo'ladigan ish. Xohlasa, devor yo'q bo'lsa, stogalari bilan qilib beramiz. Devorlar tayyor bo'lsa, shunaqa qilib o'rnatib beramiz. Ishiga, sifatiga, materialiga 100% har doimgidek javob beramiz. Orzurog'ini kerak edi menga deganlarga nima deymiz aka? Aka, manaqa narsa, qara. Mana mana shu firmani biz 200 ming so'mdan narx chiqardikmi aka? Agar 150 ming, 160 mingdan qilaman degan bo'lsa kimdir? Bu xato, juda katta xato. Bu ko'tarish kerak-ku bu. Endi akalar bitta narsaga e'tibor, bunaqa izdaniya qilayotgan akalar ko'p. Undan qimmat texnikalar olib keladi. Kerak bo'lsa bitta stanogi bunaqa ikkita zdaniyani pulida. Shu zdaniyalarga e'tibor berib, ozgina rasxodidan qochmasalar, biz bilan hamkorlik qilsa, xudo xolasa kam bo'lmaydi, ishimizga javob beramiz. Agar kamroq rasxodini ishlatib qoladigan bo'lsa, bu bir yil qishda ham turmasdi bu. Ha, qish qattiq keldi. 2 yil bo'ldi. Materialini ayamasdan, masalan, rasxodidan kamaytirmasdan, tejamasdan ishlatilgan. Buni rostdan materialni kamaytirib qilsa bo'ladi, kimdir qiladi. Lekin biz uni qila olmaymiz. Biz bermaysiz ham. Qilib bermayman. Bu unaqa arzon yo'l bilan bitirib bering deydigan bo'lsa, menga namas bo'lsin deydiganlarga umuman biz ular bilan hamkor bo'lmaymiz. Bekaga 20 yildan oshmadi bu ishni. Biz ham mana shu temir orqasidan, shu ishni orqasidan bola chaqa boqamiz. Yashay aka. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, libo joyda ishlayveramiz. Qirg'izistonda hozir abiklarimizda ustalar ishlayapti. Ularda u tomonda bemalol yuk olib o'tib, zakazlarimiz bor, qilinyapti. U joylarda ham siz bilan xudo xolasi o'tib, yana syomka qilamiz. Bemalol Qirg'izistonda yurgan akalar yana aloqaga chiqaveringlar. WhatsApp nomerimiz bor. Aloqaga chiqsanglar Qirg'iziston nomerida. Xudo xolasa Qozog'istondan telefon qilayotgan akalarda ham xudo xolasa ishlar boshlandi. Xudo xolasa yuk olib o'tish yo'llarini biroz kech bo'lsa ham yo'lga qo'ydik. Bemalol murojaat qilaveringlar. O'tib, sizlar xohlagan usuldagi qaysi holatda bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa proyekt bo'lsa, shunaqa zdaniya, katta to'yxonami, arenami, stadionmi, issiqxona desizmi, nima bo'lsa shu konteyner mahsulotlaridan chiroyli qilib, sifatli qilib qilib beramiz. Zo'r. Akalar, tom quraman, teplitsa quraman, sklad, angar quraman degan akalarga videoni jo'natib qo'yamiz. Usta 20 yillik eski usta, bu akamizni qo'lda ishlaydigan ustalar ham haqiqiy usta hammasi.
vicdonan ishlaydi deyish yapti. Haqiqatan qilgan ishlariga borib, o'sha joyda o'ziga sizlar chaqirganingizdan ham tepasiga borib, proyektini chizib, hisob-kitobini qilib, yoqadigan narxlarni chiqarib berib, xudo xolasa kafolatli qilib, ishni ham tiniq qilib berib keladigan Yoqubjon akamiz bo'ladilar. Aka, rahmat sizga. Ishlaringizga omad. Sog' bo'ling. Barakasini bersin.